Drive jarayonini sizlarga ko'rsatyapmiz. Прямой zavodni o'zidan video обзор qilyapti. Tom qismida bagajlari bor hamda mana shunday yorituvchi chiroqlar bilan jihozlangan. O'rtacha bitta zaryadka bilan 60 km masofani bosib o'tadi. Oldida maxsus дуга lari bor, xavfsizlik uchun albatta buni ham inobatga olasizlar. Oq rangi ham bor, qora rangi ham bor. Miya motorlari 1008 talik qilib ishlangan. Akkumulyatorlari 76 likdan 6 tana. Задний kamera bilan jihozlangan. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari. Sizlarga yangiliklarni, zo'rlarni taqdim qilishda davom etyapmiz. Mana elektro Laboyimiz sotuvga chiqdi. Va nihoyat ko'pchilik so'ragan, izlagan narsa, sifati a'lo darajada. Прямой zavodni o'zidan video обзор qilyapmiz. Qora rangi bor hamda mana shunda mana yig'ilish jarayonida oq ranglari ham sotuvga chiqyapti. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Sifati a'lo darajada bor. Orqa bortlari baland, past bortdan emas, baland qilib ishlangan, sifatlari juda ajoyib. Orqa stop faralari, tormoz, аварийный hamda faralari juda chiroyli chiqqan, ko'rishinglar mumkin. Bortlari 1.30ga 1.80 qilib ishlangan, 1 tonnali razmerda, sifati a'lo darajada. Tepada tom qismida bagajlari bor hamda mana shunday yorituvchi chiroqlar bilan jihozlangan. Oldi лобовой lari ham juda mustahkam, ko'rishinglar mumkin. Yon kuzovlari juda chiroyli ishlangan, шумка lar qilingan, e'tiborga olinglar shuni ham. Juda a'lo darajada ishlab chiqarilgan. Salon qismi ko'rishinglar mumkin. Avtomat коробка, poli turpoq olmasin deb qog'oz olib qo'yganmiz. Gaz hamda tormoz, monitor, audio sistema, sifati a'lo darajada. Tepada lyuk, ventilyator juda chiroyli ishlangan, сиденья lari ham juda yumshoq, ko'rishinglar mumkin. Maxsus nimchalari bor, hamma joyi a'lo darajada ishlangan, sifati juda zo'r. Eshik yopilishlari, oldida maxsus дуга lari bor, xavfsizlik uchun albatta buni ham inobatga olasizlar. Miya motorlari 1008 talik qilib ishlangan, miya motorlari 1008 talik, akkumulyatorlari 76 likdan 6 tana, ko'rishinglar mumkin. Akkumulyatorlari ham haqiqiy sifatli akkumulyatorlardan qo'yilgan. Задний kamera bilan jihozlangan. Orqa qismi, задний mosi, to'rtta amortizator, ressorni ham kattasidan qo'yilgan, bu ancha yumshoq harakatlanishni ta'minlaydi. Tormoz sistemalari alohida mavzu, жидкость li. To'rala baloni ham жидкость li qilib ishlangan, запаска balonlari mavjud. Xo'p, balon razmerlari: orqa baloni 5ga 12, beshta ступица li, ko'rishinglar mumkin. Oldi baloni 4.5ga 12, to'rtta ступица li, sifati a'lo darajada. Faralari juda chiroyli ishlangan. Ana, oldida maxsus облицовка si ham kechqurun yonadi, juda chiroyli, sifati a'lo darajada. Xudo xohlasa, test drive'larni ham video davomida qo'yib ketamiz. Sifati a'lo darajada. Man sizlarga ana endi bortini ko'tarib ko'rsataman. Mana borti ko'tarilgan holatda, hurmatli mijozlar. Akkumulyatorlar, bitta narsaga e'tibor beringlar, hamma o'zini sohasida yolg'onni o'zi biladi. 90 yozuvli коробка da bo'ladi bu Laboyimiz, lekin akkumulyatori 76 amper. Mana yozib qo'ygan, 76 amper. Buni ko'pchilik 90 deb aytishyapti ekan, 90 emas. Mana maxsus avtomatlari qo'yilgan, akkumulyatorlari ham kattaligi o'zi aytib turibdi. Mana akkumulyatorlarimizni yillari 26, eski emas. Motor miyalar 1008 talik, mana жидкость lari juda chiroyli ishlangan, sifati a'lo darajada. Bemalol o'zing ehtiyojlaringga qarab ishlataverasizlar. Narxi 2100 dollar, hurmatli mijozlar, vodiychi доставка si bilan. Salon qismlari, mana salonlari ham juda sifatli, plastmassa detal ishlangan, deflektorlari, pechkalari bor, hamma joylari joyida, juda chiroyli holatda. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xohlasalar ham qora rangi, xohlasalar ham oq rangidan bor sotuvda. Рулевой lari hamma joylari joy joyida. Xudo xohlasa, arzon narxlarda chiqartirib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Zavodni o'zidamiz, zavodni o'zidan обзор larni davom ettiryapmiz. Sizlarga yana oq rangini ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Oq rangini ham sotuvga olib chiqdik. Oq rangini ko'ryapsizlar, juda chiroyli holatda. Yana oqi ham, kimga qanaqa rangi qiziq bo'lsa, oq deganlarga oq. Yig'ilish jarayoni, hali oldi oynalari qo'yilmagan. Oq rangi ham bor, qora rangi ham bor. 1800 talik, yana to'rtta simli, juda sifatli motor miyalar ishlatilgan. Yana yig'ilishlari ham аккуратный qilib, joy joyiga qo'yib, ustalarimiz tomonidan yig'iladi. Qora rangi, oq rangi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 2100 dollardan vodiy ichi, доставка si bepul, qolgan viloyatlarga kelishamiz. Oz moz joylashgan joylarga qarab narxlardan ham o'tib beraveramiz. Arzon narxlarda, vodiy ichi, доставка miz bepul, hurmatli mijozlar. Mana, hurmatli mijozlar, va'daga muvofiq elektrolaboyimizni test drive jarayonini sizlarga ko'rsatyapmiz. Nimaga tekis yo'ldan yurib ko'rsatmayapmiz? Chunki bilishsin mana qanaqa holatda yurishini. Laboyimiz yaxshi, o'zini yo'qotmayapti, yurishi yaxshi, ham tekis yo'l, ham notekis yo'l aralash. Mana ketyapmiz. Juda chiroyli holatda, o'zini yo'qotmasdan yaxshi yurib ketyapti. Tezligi bir me'yorda, yo'lda hisobga olib ham biz ham tezlikni me'yorda ushlab ketyapmiz. Baka oynalari, salon qismi, ortiqcha shovqin yo'q, temirda temirga ishqalangan g'ichir g'ichir shovqinlar yo'q. Ходовой sistemalari baribir yaxshi ishlangan. Kabinali elektromuraviydan yaxshi tarafi, shovqini yo'q. Baribir to'rt balonli bo'lgan hisobiga yurishi ancha yumshoq. Salon qismi bemalol ikki kishi harakatlanadi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'rtacha bitta zaryadka bilan 60 kilometr masofani bosib o'tadi. Undan ko'p ham yuradi, biz 60 kilometrga aytyapmiz. Rullari ko'rishlari mumkin, monitorlari hamma informatsiyasini ko'rsatyapti. Tezlik 35 kilometr tezlikda harakatlanib ketyapti hozir. Batareykalari to'la, ko'rishlar mumkin. O'rtacha 60 kilometrga kafolat beramiz, bir oy 60 kilometrga garantiyalarni beramiz akkumulyator qismiga. Yuksiz holatda undan ko'p ham yurish ehtimoli bor, 80 kilometr, balki 70 kilometr. Biz minimal 60 kilometrga kafolat beramiz. Полицейский lardan o'tishlari juda sifatli, yaxshi. Xudo xohlasa, olgan odam maza qilib minadi, o'zini ehtiyojiga bemalol ishlatsa bo'ladi. Bog'dorchiliklarga bemalol, dehqonchilik, ancha ish beradi, og'irni yengil qiladigan narsa. Narxini yana qaytarib o'tamiz: 2100 dollar narxi, vodiy ichi, доставка si bepul, qolgan viloyatlarga kelishamiz. Kami bormi degan mijozlarga kami bor, imkon qadar qo'limizdan kelgancha chiroyli narxlarda qilib beramiz, klient xafa bo'lmaydigan bo'lib. 2100 dollardan bemalol xarid qilishlari mumkin. Sizlarni do'konlarimizda kutamiz, hurmatli mijozlar.